2022 yil 4-avgust kuni prezidentimiz raisligida davlat xizmatini isloh qilish va boshqaruvda natijadorlikni oshirish chora-tadbirlari to'g'risida kengaytirilgan tarzda video selektor yig'ilishi o'tkazilgan edi. Yig'ilishda mahallalardagi hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari va xotin-qizlar faollari orasidan yuqori natijalarga erishgan nomzodlarni maxsus bilim va psixodiagnostik test sinovlaridan o'tkazib, ular orasidan 1000 nafari saralab olinib, salohiyatli kadrlar rezerviga kiritish vazifasi belgilangan edi. Natijada O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi Surxondaryo viloyat filiali tomonidan salohiyatli kadrlar zaxirasi yaratildi. Salohiyatli kadrlar zaxirasiga kiritilganlar orasida Jarqo'rg'on tumanidagi hokim yordamchilaridan 3 nafari kiritilgan. Hozirda Avlod mahallasi hududida 2169 nafar aholi istiqomat qiladi. Oilalar soni 541 tani, xonadonlar soni 383 tani tashkil etadi. Mahalladagi hokim yordamchisi tomonidan ushbu hududda yashayotgan aholini ijtimoiy muhofaza qilish, yangi ish o'rinlari yaratish orqali bandligini ta'minlash, ehtiyojmand va kam ta'minlangan oilalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularni kambag'allikdan chiqarishga doir ishlar izchil amalga oshirilmoqda. Bizlar yoshligimizdan dehqonchilik qilamiz. Bulg'ir qalampirini yekamiz. Endi o'ziga yarasha mashaqqiyati bor. Shu mehnatini qilamiz. Dorilarni ham o'z vaqtida sepib turamiz. Ishlovlarni ham o'z vaqtida. Agar sal e'tiborsizlik qilsangiz, bu kasallikni tez o'ziga yuqtirib oladi. Shularga e'tibor berib qarab turamiz. O'zi buning urug'lari Rossiyadan keladi. Bularni olib kelib, keyin stakanlarga ekib, o'stirib, ko'chat holatiga keltiramiz. Vaqti kelgandan keyin bu issiqxonalarga olib kelib, o'tkazamiz. Boshlanishiga bir sotikdan boshladik. Keyin qaradik, daromadlar yaxshi. Keyin bizlar shu yana shu teplisan ko'paytirish uchun hokimning yordamchisiga murojaat qildik. Imtiyozli kredit bizlarga ajratib berdi. Daromadimiz endi ko'payapti mana. Ham birinchi o'rinda oilamizdagi kishilar ish bilan ta'minlanyapti. Avlod mahallasining asosiy drayveri qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish hisoblanadi. Mahallada yer bilan tillashish hadisini olgan tajribali dehqonlar talaygina. Odamlarga yer berilsa va undan samarali foydalanish yo'lga qo'yilsa, o'z-o'zidan ishsizlar soni kamayadi. Buni yaxshi anglagan hokim yordamchisi 20 nafar fuqaroga e-auksion platformasi orqali 30 yil muddatga 30 sotx yer maydonidan ajratilishiga ko'maklashdi. Natijada hududda 20 ta dehqon xo'jaligi tashkil etilib, 127 nafar fuqaro doimiy ish bilan ta'minlandi. Hozirda ko'plab aholi xonadonlarida hududda bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida karam va bulg'or qalampiri yetishtirilmoqda. Ushbu mahallada yashovchi Musurmon Xudoyqulov tomorqadan samarali foydalanishni yo'lga qo'yib, yaxshigina daromad topyapti. Ayni vaqtda o'z tomorqasida karamning serhosil va ertapishar navlarini parvarish qilmoqda. 5-noyabrdan boshlab urug'ini yerga tashlaymiz. Dekabrda 20-sida dalaga o'tkazib, to yanvarda oxirigacha klenkani tagida turadi. Fevralda oxirida klenkalarni yig'ishtirib, og'og'it berib, suv beramiz. Ko'rib turibsizlar, shu holatga mana yetib keldi. 40 sotik agarot bo'lsa, shuni yarmiga bolgar, yarmiga karam ekaman. Shuni orqasidan ro'zg'orimiz but, oilamiz tinch. O'tgan yilgi daromadga Damas mashina olib ishlatib turibdi. Yaratilayotgan yengilliklar evaziga, sharoitlarni to'g'ri tushuntirib, imkoniyatlarni tushuntirganligimiz evaziga, hozir fuqarolar o'sha daromad shu yerda olyapti. Mana issiqxonalarda daromad qilish tushuntirildi. Imtiyozli kreditlar berilishi buning natijasida mana ishsizlik soni kamaygan holda hozirda fuqarolar bandligi ta'minlanmoqda. Bir so'z bilan aytganda, tuman hokimimizni tajribasidan o'rgangan narsalarimni hozir o'zimizni mahallada qo'llab kelyapman. Qumqo'rg'on tumanining Nurli Diyor mahallasida bugungi kunda 3391 nafar aholi istiqomat qiladi. Oilalar soni 881 tani, xonadonlar soni esa 542 tani tashkil etadi. Ushbu mahalladagi hokim yordamchisi lavozimida ishlab kelayotgan Qahramon Mamatqulov ham salohiyatli kadrlar zaxirasiga kiritilgan. Bunday e'tirof o'z-o'zidan bo'lmagan albatta. Hokim yordamchisi hududda yashayotgan xalqning yurak dardini qalbidan his qilib, ularning tashvishlari bilan yashayapti. Xatlov xulosalaridan so'ng aniq va samarali yechimlar sari intilgan Qahramon eng avvalo o'z hududida ishsizlikni kamaytirish, bosqichma-bosqich bartaraf etishga kirishdi. Agar odamlar ish bilan band bo'lib mehnat qilsa, daromad topadi. Aksariyat muammolar esa ishsizlik, bekorchilikning ortidan keladi. 2022-2023 yillarda hokim yordamchisi tavsiyasi va ko'magi bilan 333 million so'mlik imtiyozli kredit ajratilib, 12 ta xonadonda oilaviy tadbirkorlik faoliyati yo'lga qo'yildi. Buning natijasida 52 ta ish o'rni yaratildi.
tuman hokimi bilan birgalikda aholi muammolarini joyiga chiqib o'rganib, ularning masalalarini yetarlicha muammolarini yechimini joyida hal qilishlarini ko'rib chiqdik hamda men o'zimga yetarlicha malaka va ko'nikmalar hosil qildim. Shuningdek, ushbu hokimimiz bilan ishlash jarayonida boshqaruv tizimlarini, ularning kasbiy mahoratlarini ham o'zimda o'zlashtirdim. Bugun kunda men ushbu olgan barcha ko'nikma va malakalarimni o'zimning hozirgi kunda Nurli Diyor mahallamizga fuqarolarni muammolarini yechishda ular bilan birga ishlashga joriy qilib kelmoqdaman. Ish faoliyatim davomida shu bugunga qadar 1 milliard 200 milliondan ortiq kredit mablag'lari berildi fuqarolarga. Bularning ichida asosiy Rossiyadan qaytib kelgan fuqarolar hamda ishsiz fuqarolar tashkil etadi hamda aholi daromadini oshirish masalalarida ushbu kreditlar berilib, 300 dan ortiq ish o'rinlari yaratildi. 200 dan ortiq ishsiz fuqarolar bo'lgan. Lekin bugungi kunga qadar 300 kishidan ortiq fuqarolarni ish bilan ta'minladik deyotganimga bir izoh berib ketsam, mazkur jarayonda fuqarolarimizni daromadi past bo'lgan aholilarimiz ham bor edi. Ish bilan ta'minlangan, lekin daromadi past. O'sha fuqarolarni ham qo'shimcha daromadlar yaratishi uchun kreditlar berilib, subsidiyalar berilib, ushbu fuqarolarimizni ham ishini daromadini oshirish choralari ko'rildi. Bizning maqsadimiz aholi qatlamlarini kambag'allikdan chiqarish, ishsiz fuqarolarni ish bilan ta'minlash, aholi daromadini oshirishdan iborat. Hozirda mahalla hududida 32 ta oila imtiyozli kredit asosida issiqxona tashkil qilib, o'z tomorqasini muhim daromad manbayiga aylantirgan. Xususan, mahallada istiqomat qiluvchi Shahnoza Jo'rayevaning xonadonidagi issiqxonada ayni vaqtda qulupnay parvarish qilinib, bozorlarimizga yetkazib berilyapti. Şu kuyruk tutan ıstıkhanalarınızda, ötken yıl noyabr ayında kilidim namı kredi dolu kurganımız. O ıstıkhanaya kulpunayı bulan badırın ektik. Ondan yakışı faydalı ne yaptız? Her gün bozulga arzdan nakla bir güle yaptı kulpunaylarla. Kilidim evvel bekarçıydı, hazır bekarçıyım var. Şu ıstıkhana bulan işle batadı. Nasip olsa bu ıstıkhananın yana kengeltiriş niyetimiz var. İlgi faydasını kure yaptınız. Xorijiy davlatlarga chiqib ham daromad qilish mumkin. Ammo oila yaqinlaridan uzoqda, begona yurtda mashaqqatli mehnat evaziga mo'mayib pul topaman deb salomatligidan ayrilgan, hayotini yo'qotganlar qancha. Ushbu mahallada yashovchi Abdug'ulom Bo'ronov ham ancha yillardan buyon chet davlatlarga borib ishlab kelardi. 6 oy ishlab kelsa, 6 oy ishsiz qolardi. Ammo topgani yo'l xarajatlaridan ortmasdi. Hokim yordamchisi bilan bo'lgan muloqotdan so'ng unda tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish istagi paydo bo'ldi. Tavsiya asosida tijorat bankidan imtiyozli kredit olib, shlakoblok ishlab chiqarish faoliyatini yo'lga qo'ydi. 4 nafar ishchi bilan faoliyatini boshlagan bu sexda hozirda mahalladagi 12 nafar fuqaroning bandligi ta'minlangan. Hakim yordamchisi uchrashdim. Shlakoblok ishlab chiqarish taklifini bildirdim. Boshlanishiga 2 kishi bilan boshladik ishni. Belali kengaytirdik. 12 kishiga yetkazdik ish o'rnini. Endi nasib bo'lsa rangli ish chiqarish niyatimiz ham bor. Yana bir 3 kishiga ish o'rni yaratiladi. Nurli Diyor mahallasida yashovchi Matluba Yusupova ham musofirning noni naqadar qattiq ekanligini o'z hayotiy tajribasida his etgan. Qo'lida hunari bo'lgan bu ayolga hokim yordamchisi tavsiya berib, tikuvchilik yo'nalishida imtiyozli kredit olishida amaliy yordam ko'rsatdi. Hozirda Matluba Yusupova tashkil qilgan tikuvchilik sexida 3 nafar ayollarning bandligi ta'minlangan bo'lib, erkaklar kiyim-kechaklari ishlab chiqarilmoqda. Mana niyatlarimga asta-sekin yetibman. Kichkina bo'lsa ham uyimda hozircha o'zimda sexim ochib ish boshlaganman. Hozirgi paytda o'zimga o'xshagan 2 kishini ish bilan ta'minlab, asta-sekin ishlab chiqarib, magazinlarga topshirib, mahsulotlarimni sotyapman. Kelgusida ish o'rinlarini 10 kishiga yetkazmoqchiman. Davlatimiz rahbari tomonidan olib borilayotgan xalqchil islohotlar natijasida fuqarolarda mahallaga kelib, dardu tashvishlarini aytish imkoniyati paydo bo'ldi. Eng muhimi, mahallalarga biriktirilgan hokim yordamchilari hamda mas'ul tashkilotlar hamkorligida ularning muammolariga yechim topish choralari ko'rilmoqda. Hokim yordamchilari zimmasiga ulkan mas'uliyat ishonib topshirilgan. Yaratib berilayotgan imkoniyat va bildirilgan yuksak ishonch esa ularga xalq manfaatlari yo'lida xizmat qilishda yanada kuch-g'ayrat bag'ishlashi shubhasiz.